Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Здравствуйте, мои дорогие подписчики. Azizlar, mana bugunning talablaringizga binoan bitta texnika maishi uy jihozlarining narx-navosini xudo xohlasa sizlarga tanishtirib o'taman. Boshladik bo'lmasa. Bali yo'ldosh ko'chasida Savetskiyda joylashgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Charchamasam, tinchsiz? Bardam baxvat. Uzr deyin, sizin vaqtingiz olamiz hozirroq. Bir narx-navo bilan tanishtirib o'tsangiz-da, xavotirliklaringizdan boshlasak-a. Mana bu Artel markadagi xavotirliklaringiz haqida bitta ma'lumot berib yuborasizmi? Artel 228 model xavotirlik 2500 so'm bo'lyapti narxga. 4 kvadratda 198 kvadrat 1 yil ichida. Tejamkorligida. Tejamkorligida plus. A narx qancha bo'libdi? 2500 so'm. 2500 so'm. Naqd i plastik kartochka hammasi bor, ha? A bu keyingi xavotirlikcha sig'imi qancha buni? 276 model, sig'imi 155 litrligi, 219 kvadrat edi 1 yil ichida. Narxi 2700 so'm bo'libdi. Plastik ham, naqd ham. Ama bu ham xuddi shu nimada, faqat sveti. Sveti 100 so'm. Ha, bu tushundim. Как телефон, машина ekanda. A bu chi bu xavotirlik? 216 model xavotirlik. Sig'imi 181 litr, 235 kvadrat edi 1 yil ichida. Narxi 3180 ming so'm bo'ladi. Bular nasadkalari, nimalari hammasi o'zida komplektda, ha. Bu marazinlik ekan. Padonlari mana bu ovishi meva chevalarga qo'yiladi. 3 ta nasadkali. Mana bu yerda napitkalar qo'yishga tuxum joyi yana qo'shimcha padonlar ekan. Buni tanishtirsangiz ma'lum. Bu 216 modelning oq rangi. Ular ham sig'imi 187 litr 235 kvadrat edi. Narxi? Narxi 350 ming so'm. Naqdga ham plastikka ham. Tushunarli. A mana bu sig'im bo'yicha eng katta xavotirlik ekan. Buni sig'imi qancha? 95 litrligi. Modeli 345 model, 248 kvadrat edi 1 yil ichiga. Narxi 3450 ming so'm. 3450 ming so'm. Naqdga ham plastikka ham hammasi bor, to'lov turi. Mana bunda ham hammasida komplekt ovoshnoy fruktovi turadigan 3 ta nasadka al joyi. Ko'paga marazinlikka azinlik qilib qo'yiladi. Mana bu yerda ham nasadka qo'shimchalari. Tuxum turadigan joylar, qo'shimcha nasadkalar. Mana bu miserovkangiz qancha? 650 ming. 600 ga beramiz bayrashga. 600 ga berasizlar, ha? Ha, yaxshi-da. Naqdga ham, plastikka ham. Naqdga farq yo'q. Ha, farq yo'q. Bu mikrovolnovka, bu markasi Samsung. Samsung, ha, Samsung. Narxi qancha buni? Narxi 1,50 ming bo'ladi. Sig'imi qancha? 1,100 ming. 23 litrligida. Ha, 23 litrligida. A mana bu artillarchi mikrovolnovka. 50 mikrovolnovka 1,50 ming so'm bo'ladi. Sig'imi 23 litrlik. 23 litrlik, ha, sig'imi? A bularda hammasi xolodilnikka ham, mikrovolnovka, pilisoslarga ham hammasi 3 yildan garantiya xizmat, servis xizmati. Mana bu chi? Duxovka. 480 ming. 480 ming. A bu Turkiyaniki ekan, ha? Bu ham Artel ekan, Artel ekan. Turkiya yaxshi. Hozir ichi keramikali bo'lib chiqardi. Sig'imi 36 litr ekan. Bu 42 litrlik sig'imi. Bu qancha narxi? Bular 350 ming. 650 ming so'm. Buni ichida nechta qolipi bor? 2 ta, 2 ta. 4 burchak, kruglyan, kvadrat, ya, setkacha. Tepadan va pastga spiral qizitishanlar bor ekan. A mana bu blenderlaringiz qancha? 380 ming so'm. 380 ming so'm. Kofe barkasi mana, komplekt. Xo'sh. Endi mana bu pilisoslaringizni aytib o'tsangiz, Samsung markadagi 1080 watt yeydigan u 950 kvadratmiz, qora Samsung 1800 wattligi.
Sveti bez raznisi, ham maske bir xil narx mı? Yok, sveti qarab, snigrovkasi, qo'shimcha narsalariga o'xshaydi. Dastatkalari bor-da. Misol uchun qora svet, qora rangdagisi qancha? 950 ming, uni 800 ming, mana bu. Qizil, qizil. Qizil, dastatkasi kamroq bo'ladi. Ha, snigrovkasi. Oqi 750, 770. Demek eng qimmati qora ekan, dastatkasi. Bu buyumlar 100 mana birinchi turgan. Bu ham Artel'mi? Samsung. Ha, Samsung ha bu. Xo'sh, bu Artel'ga o'tdik endi 1600 watt degan. Bu qancha? 620 ming. 620 ming. Naqd, plastik, hammasi farqi yo'q. Keyingisi 880 ming. 880 ming. Sig'imi qancha buning kattami? Buning kattasi 2000 wattligida bu qotishmoqdagi qarab. Bularchi, bular ham rangiga qarabmi? Qani? Rangiga qarab qo'shimcha funksiyalar qo'shiladi. Bular 980 ming. 950 ko'ramiz. Mana bular uchun buni obyomi sal kattaroq, eyniga shiroki. Bular qancha? 850 ga 880. Nasadkasiga qarab farqlanadi. Ha, demak nasadka qancha ko'p bo'lsa, shuncha qimmat bo'ladi-da. Demak, aziz obunachilarimiz, mana xolodilnikda narxlari bilan tanishdingiz. Mikrovalnovka, mikrovalnovli pech, duxovka, pilisoslar bilan tanishdingiz, narxnomasi bilan. Endi televizorlar ko'rsak, bu necha dyumli? 43. 43 dyumli, ha? A, narxi qancha buni? 3050 ming so'm. 3050 ming so'm. Asel bo'ladi, aka. Bu qanday smartfon yo'qmi? Smart, ha? Internet, YouTube. Asel, deyman. Oddiylari qancha buni? Oddiylari 2750 ming so'm. 2750 ming so'm. Narx klassik farqi yo'q, ha? A, mana bu pastagisi Artel'diki, 43 dyum. Android Galaxy. Bu 3250 ming so'm bo'ladi. Ha, bu ham smart, ha? Bu ham smart. Narx bu klassik farqi yo'q, ha? Tushundim. Komplektida nimalar bor? Pulti bor, shnuri bor. Shnuri, dizelli kabeli ichida, batareykalari, hamma narsa bor. Dokument, 3 yil garantiya pechati bor. 3 yillik garantiya pechati, ha, dokument. Faqat mana bu misol uchun devolveriladigan bo'lsa, nasadkalar alohida, ha? Bularga 13000 so'm. Mana Redmi, Samsung. Ular ketadi. 60000 70000 so'm nasadkalarda, ha, tushundim. Mana bular 32 diagonalimiz Samsunglarmi? Bular narxi qancha endi bular? Har xil 1700 ming so'm Samsunglar. 1700 5 smartlarida. 5 smartdan oddiysi ham prostoyini. Tepadagichi? Tepadagi O'zbek Samsunglari 2100 ming so'm. 2100 ming. Bu smartmi yoki prostoymi? Smart. Smartlar 2400 ming. Bular ham narxga, klassikka bir xil narxa. Hiç qanaqa orası razinsi yo'q. Bu chi? Bu Artel smart Android. 2250 ming so'm. Smart da bu ham demak. A bu tepadagi Artel chi? Bu Artel pul ekranligi, 90-chi modelligi. 1850 ming so'm. Plastik narx pul. Tepadagisi chi? Samsung narxi bir xil. Chu 5 smart. Bir xil da. A bu tepadagisi chi? Bular 1800 ming so'm. Простой mi yoki smart mi? Простой, без smart. Без smart. Гарантиясы 3 yil. Гарантия сервис бесплатно там беріледі. Мына кафолаты ham 3 yil, сервис хизмати ham 3 yil ekan. A mana bu chi? Mana bu ham sotuvdami? Nechi diagonal? 1250 ming so'm bo'libdi, 24 lik. 24 diagonalda. Bu oddiy ya, smart emas. Smart emas. Naqdga ham i plastikka ham. Mana bularingiz nima? Pilisosni, motorlari. Ha, motorlari. Bular qancha? Bular 180. 180 ming, ehtiyot qismlari ekan, pilisos Samsungda. Bu tushaveradi, sig'imidan qat'iy nazar hamma narsa. Motori tushaveradi. Ha, bular ham chiqqan o'zi smart qo'ygich narsalar. Smart emas narsalar, televizorlar chiqib beradi. Qo'shimcha tunerda, bular ham tushundim. Bular narxi qancha? Bular 380 ming so'm. 380 ming so'm. Operatsiyasi 2 yillik, xotirasi 16 yillik. Naqdga ham plastikka ham. Albatta. Xo'sh, demak. Mana bu yerda pultlaringiz qanchadan bular misol uchun vudruk pult yo'qolib qoladigan bo'lsa? Yo'q, yerlar 10 ming so'm. Televizorlar har xil Samsung'dan 20-25. A shnurlar, kabellar, shnurlar 8000, 10000, 8000, 10000. Batareykachalar qancha qo'shimcha agar sotib oladigan bo'lsa? 1000 so'mdan, ha, dona bor. Xo'sh.
Mana bu yerdagi bu Artel'de streli mashinasi o'zimizdan chiqqan, ha? Avtomat, ha? Pol avtomat. Ha, pol avtomat. Sig'imi qancha buni? Sig'imi 8 kilolik. 8 kilolik, 80 litrlikda, ha, kiloga 8 kilo, 8 kilogrammgacha kir qo'yish mumkin. Suv sig'imi 80 litr. 80 litr suv sig'imi. Ha, bu kichkinasichi mana bu. 6 kilolik. 6 kilolik sig'imi? Sig'imi 60 litr. 60 litr, ha. Bu kichkinaning narxi qancha? 6 kiloligi 1180 ming so'm, 8 kiloligi 1550 ming so'm. Naqd kim, plastik kim, bez razisi, hech qanaqa farq, tafovutsiz. Mana bu demak Artel pechka bu. Artel pechka, to'rt komfortkali, bittasi tokli. Ha, tok kim ishlaydi, spiral. Spichkasi bor. Duxovkasini tepasi tok, pastasi gazligi. Nechta qovoqi bor buni? Buni ham 2 ta. 2 ta qovoqda. Zapanga moslashtirsa bo'ladi. O'zi tabiiy, zavodskoy tabiiy gazga moslashtirib kelinadi. Korobka dokument 3 yilga garantiyasi bilan servis xizmat. Buning narxi qancha bo'libdi? Narxi 2050 ming bo'libdi. Usti 3 yilniki. Plastik hem, naqd hem, ha, bir xil. Bu gazli plitachi Artel. Gaz 52 sm'lik, 4 ta ko'zi ham gaz. 1500 ming bo'ladi. 1500 ming so'm. Naqd hem, plastik hem. Garantiyasi 3 yil, korobkada dokument, servis xizmat. Nechta qolib? 2 ta qolibmi? Sizlarda dostavka xizmati yo'qmi? Dostavka tumanda o'zida. Ha, tuman shaharda o'ziga bor-da? Bor. U qanday ichidami? Shu yerda bo'ladi. Tuman qishloqlarga bo'linsa. Hujjatlari. Tayyor rabochi holatda turibdimi? O'zimizdan chiqayotgan. Artel kir yuvish mashinalar. Pol avtomat dediniz, ha? Pol avtomat. Komplekt hamma narsa maslab hidigacha turibdi, yangi. Ha, o'zimizdan chiqayotgan yangi texnika. Endi sizlarda adashmasam Wi-Fi routerlar ham sotiladi-da internet uchun. İki kalı var, 230'lığı var, 280'lığı var. Bittasını alıp görürsünüz mü şimdi? Ana şu netisler kaç atıra Wi-Fi routerlar bulur? Bu 830 misa fakat optika kabildi. Düşerdi, bunlar ise iki tane. Optika gem, asil gem düşerdi. Yukarıda güzel. Bunusu kaç indi? Optika düşerdi gem fakat? 230 misa, bunlar 280 misa. 280 misa. Şunlar, naqd kim, plastik kim? Şunlar. Mana bu mikserlaringiz, mikserlar, xalilar 230 ming so'm bo'libdi. Bular 163 ming so'm. Naqd ham plastik. A tepadagi mini misorovka, elektr misorovka adashmasa, ularingiz qancha atellik? 1100 ming so'm bo'libdi. 1100 ming so'm. Nechta nasab qilasiz? Bitta tishlari har xil, 3 xil bor. 3 xil tishi bor, ha. Ichki zapchaslari ham arsiz temirligi da bu eng yaxshisi. Korobka dokument i garantiya. Pensiya ism familiyangiz yozasiz. Mana bu tifallaringiz qancha bo'layapti? Tifallar 45 ming so'm, 85 ming so'm bo'ldi. Bo'yman, firmaniki. Bu Nikkei tifal termos. Termokodlar 265 ming so'm bo'layapti. Naqd kim, plastik kim? Bu pasli telefon nomer, kengizga ish joyingiz yozasiz. Mana bu uchuklaringizchi? Uchuklar xalilar 180 ming so'm. Philipslar 180 ming so'm. Ikki kishi esa 230 ming so'm. Tushunarli. Do'kon ochyapsizmi? Ma'lumotingiz uchun katta rahmat. Aziz obunachilarim, mana talablaringizga binoan Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahridagi xo'jalik mollari, bitovli texnikalar, narx-navolarni ko'rsatdim. Asosan xalazinlik, mikrovalnovka, mikropechlar, televizor, tifal, tunerlar, Wi-Fi routerlar, stiralni mashinalar, gaz plitalar, hammasi narx-navosini qo'ldan kelgancha chiqardim.
Bu magazin artık nomli rasmiy magazin Fozil Yoldaş ko'chasi eski Savetskiy ko'chada joylashgan eski fotosalon izzatdan chap qo'lga burilganda eski zakxonaning oldida yonida joylashgan chinor daraxtlari oldida. Aziz obunachilarim, agar video sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy qoldirishda esdan chiqarmaymiz. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat.